Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmatining xabar berishicha mamlakatimizda 1-fevraldan tibbiyot xodimlarini aholini koronavirusga qarshi ommaviy emlashga tayyorlash ishlari boshlanadi. Rejaga ko'ra, ularning bilim saviyalarini oshirishga qaratilgan trening va seminar mashg'ulotlari o'tkaziladi. Ma'lumot uchun, vaksinatsiyada ishtirok etadigan ko'ngillilarni tibbiy ko'rik va skriningdan o'tkazish ishlari 2020-yilning 12-dekabrdan boshlangan bo'lib, 2021-yil 27-yanvarga qadar 9583 нафар кунгилли тибби корик ва сухбаттан отказылган. 2020-йилнинг 12-декабрдан 27-январга қадар жами 4617 нафар кунгиллида вакцинациянинг 3-клиник синови босқичлари амалга оширилган. Demak, bu borada yurtimiz mutaxassislarida ozmi-ko'pmi tajriba bor. Endilikda ushbu tajribalarni jamlash va Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan ajratilgan Pfizer vaksinasi bilan emlash ishlarini boshlashga tayyorgarlik jarayonlari ko'rilmoqda. Jumladan, maxsus shtablar tashkil etilib, emlash brigadalari shakllantirilmoqda. Fevral oyida barcha davlatlar qatori koronavirusga qarshi vaksina, ya'ni Amerika, Germaniya davlatlarda ishlab chiqarilayotgan Pfizer vaksinasini kelishi kutilmoqda. Uning ushbu vaksina bilan tibbiyot xodimlari hamda 60 yoshdan yuqori surunkali kasalliklar bilan ro'yxatda turadigan aholini emlash rejalashtirilmoqda. 50 ming nafar aholiga, ya'ni 100 ming doza vaksinani kelishi kutilmoqda. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, ushbu vaksina 70 daraja sovuq holatda saqlanishi kerak. Shu sababli hozirda emlash jarayonlari olib boriladigan tibbiyot muassasalari tanlanib, ular maxsus xonalar bilan jihozlanmoqda. Shuni ham ta'kidlash kerakki, ushbu vaksinalar bepul amalga oshiriladi. Vaksina kelar ekan, birinchi navbatda ushbu vaksinani saqlash uchun unga saqlanadigan joy, ya'ni vaksina saqlash omborxonalari tayyorgarligi amalga oshirilmoqda. Vaksinator hamda shifokor vaksinatorga dublyor bo'lgan hamda shu ularga yordam beruvchi ro'yxatga olib turadigan tibbiyot xodimlaridan iborat emlash brigadalarini shakllantirdik. Ushbu vaksina bizni shu vaqtgacha ishlatib kelayotgan vaksinalardan farq qilib, u -70 gradus haroratda saqlanadi. Shuning uchun ham bu emlash jarayonlaridan shug'ullanib kelayotgan bizni tibbiyot xodimlarimiz shu bilan bir qatorda emlashdan keyin ro'y berishi mumkin, yuziga kelishi mumkin bo'lgan noxush holatlarda birinchi yordamni ko'rsata oladigan reanimatologlarimiz, infeksionistlarimiz va boshqa tor mutaxassislarni ham ushbu jarayonga jalb etib, ularni ham ro'yxatlari shakllantirilmoqda.